Assalomu alaykum, efirda ikki eshik orasi ko'rsatuvi va bugungi mehmonimiz O'zbekiston san'atining haqiqiy afsonasi Muhabbat Shamayev. Ko'chalar, ko'chalar, oydin ko'chalar. Unchaham go'zalsiz qaydin ko'chalar. Kelibsiz ko'rsatuvimizga muhabbat. Rahmat, rahmat. Vatanimizga xush kelibsiz. Salomat bo'ling, rahmat. Buxoroga bordingizmi? Yo'q. Men Shahrisabzga bordim, Samarqandga. Hozir keldim. Endi hozir men Toshkentda. Buxoroni sog'inasiz. Juda sog'inaman. Endi men 5-chi marta kelishim Amerikadan. 2 marta keldik katta guruhlar bilan, ansambl bilan, prezident Muxarskiy obshchina bilan, Boris Kanda bilan keldik. Ko'pchilik keldik, xayrli konsert berdik 11 yilda Samarqand, Buxoro, Toshkentda konsert berdik, keyin darrov ketdik. Yana 2 marta keldik. Katta konsert Samarqand, Buxoro, Toshkent. Keyin o'zim keldim, keyin o'g'lim bilan keldik, endi hozir o'zim keldim. Muhabbat opa, men sizni pasportingiz bo'yicha siz Lyubov Shamayevasiz. Lyubov. Hozir Lyubovni ko'rmoqchiman. Xo'p. Muhabbat Shamayevaning o'sha Lyubov Shamayevaning bolaligini ko'rmoqchiman. Bolaligingizda eng shirin va eng qayg'uli xotiralar bormi? Bobomlarning onalari, opalari, xolalari, hammasi ular muzikant bo'lgan. Karnay, surnay, torchi, vobshe o'yinchi. Endi katta buvim yuzga kirib nima ular ana была придворная танцовщица матери Эмира Бухарской. Да, и имана холам. Хора Амрының рақасасы болғанлар. Да, рақаса, да. Сарайда. Она, онасыны. Бувиз, бувиз. Бувим, да. Бувымны катты опаларям, ойынчы болған ұшы, нымада. Рақаса болған. Рақаса болған, ашылачы болған. Хотылар жамлашып, катты базын берер екен Амрының оналары. Вот. Hammalari ular jo muzikant bo'lgan o'yinchi edi. Men jo kichkedim otadan qoldim. Men bir yil edim. Otadan men yetim qolganman. Onam pedagog bo'lganlar Turkmenistonda Kirgizda uchilish pedagogichki bitirganlar, keyin muallima bo'lib ishlaganlar. Literatura, potom nima Buxoroga kelib, literatura i adabiyotdan dars berdi. Adabiyotdan o'zbek tilida dars bergan. Men 8-chi bitirib, 8-chi sinfni darsimni bitirib ishga kirdim. Po semeynim obstoyatelstvom. Qayerda ishladingiz? Buxoroda. Men xlebzavodda kirdimda. Non kombinatida ishladim. Bu bilan da, buvim bilan qoldim. Onam menda staraya semya. Ikkinchi turmush qurganlar onangiz. Va siz buvingizni qo'llarda ketdingiz. Men opam bilan buvimni qo'llarda ketdingiz. Endi men yordam berishim kerak. Men bordim nimaga kakao xlebzavodda Buxoroda. 1-2 yil ishladim. Yordam berib, bu qilib oylikni olib, 40 so'm berdim. Necha yoshda edingiz onangiz turmushga chiqqanlar? 14. Bu sizga juda og'ir bo'ldi. Endi ozgina yordam berdim bunga. Keyin bu aytdiki, hunar kerak, qiz bolaga hunar kerak. Atalimovga kirib Tikishni o'rganing. Xo'p dedim, kirdim. Opamni qo'lida, opam birinchi master edilar. Qo'liga master bo'lib chiqdim. Bitta palto tikdim. O'yladim, men dedim, eto nima yo'q. Juda qiyin. Bir marta o'sha buvamni opalari Halilxon degan xolam katta xol buvamni katta opalari. Bir kun sozanda edi, katta sozanda Buxoroda kelgan.
Mehmon ga keldilar Buxoroga. Biznikiga. Men o'sha nimoshka 18 da bo'lgan. A, 15 yosh. Ha, 16 yosh. Men uni ko'rib, xolamni ko'rib, voy, artistkada endi kelgan. Men darrov ularni oldiga darrov o'yinga tusha boshladim. Ashulalarni bilaman, bilmayman, so'zlarni sachinat qilib o'zimcha aytdim, o'ynab kelgan xolam, buvamning opalari buvamga qarang. Sanna beren qanday artistka juda qiliqlari chiroyli, chu yaxshi ashula aytibdi. Ashulani bilmayman, o'zim sachinim. Uni joyi Toshkentda. Mani kelinim Saodat Kabulova, o'g'lim Sason Binyamin, ular narodni artist, ular yordam berishadi, yuboring Toshkentga. Manim opa, nima shunaqa gaplarni aytasiz, o'lik kichkinali qiz bola nima qiladi Toshkent katta shahar, u qiz bola qanday bo'ladi, u shu gaplarni aytmang unga, uni qulog'iga nima desin. Onam endi Qozog'istonga ketdilar, pasimendo obstoyatelstva. Endi meni chaqirdilar, kel, menga yordam ber, shu men nanaga ishlar ishdi. Onangizning ikkita farzandlari tug'ildi va sizdan yordam kuta boshladilar. Moddiy yordam. Keling, menga yordam bering. Men ishga boraman, erim bilan bolalarga qarab menga ko'mak berasiz. Bu sizga, xo'p dedim, ketdim. Ketdim. 2 yil u yerda o'tirdim, yordam berdim ularning bolalar ustozgina tutashida. Keyin men dedim, oyim, men ketaman, bir Toshkentga bir mehmon bo'lib boraman. 63-chi Toshkentga keldim. Endi xolamning uyiga tushdim. Endi qarasam hech kimni men bilan ishi yo'q. O'zicha hamma band. Endi bitta o'sha xolamning katta o'g'illari o'qchida turar ekan, hammomning yonida hammom parikmaxer bo'lib ishlagan. I ilas ekan, uylari yaqin, kirib nima qilar ekan, sochlarini to'ldirib. Bir kun o'sha Isoq tog'am aytdilarki, ilajon, shu Buxorodan kichkina bitta qiz Buxorodan kelgan. Shu talanti yomonmas. Men bilamanki, sen hammalarga yordam berasan. Bir eshitishing kerak. Bir borib ovozini bir yordam bersang yaxshi bo'lardi. Xo'p, xo'p. Bir kun keldilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz meni Isoq tog'ingiz meni nima iltimos qildiki? Etishim kerak sizni ashlayda aytar ekansiz. Men dedim, ha, lekin men o'sha paytda hech kimga ashlayotganim yo'q edi. Agar ashlayotgan bo'lsam, shu kichkina bolalarni yig'ib, ularga konsert beraman. Vystupayet Lyubov Shampanskaya deb shunda aytar ekan Tamara xonim bor edi. Tamara xonim zvuchit Lyubov Lyubov Shamayeva, qanday bo'ldi endi men Lyubov Shampanskaya deb ularni yig'ib 5-6 qizni chapaq chalib meni sachnaqli indiskiy pendiskiy qilib aytardim. Bironta qo'shig'ini to'la bilmaysiz. Ne. Hali katta odamlarga чтобы man ashlashi man juda dikay o'tak. Uyaladim. I keldilar, qani man aytishim kerak, voy, unga sertovskiy chiqib qaldim. Он работал, уже он известный народный оркестр под руководством Дани Закирова на радио телевидении, Лар Ишлаган уже солист был, известный. Вахама басты, курхтис. Вахама курхтима, кандай таман бо. Енді өзім тұтып, білген нәрселерімді айтым, бұты французский айтым, бұты польский айтым, бұты рус ашыларын айтым, бұты өзімче ашула эшиттим радиодан Камна Исмаилова ашуларын бир гўзал деган ашуларын эшитганман. Жуда менга ёққан. Ҳали тилни билмайман, ҳали ҳеч нарсани билмайман. Ўшани музыка билан ҳали айтганим йўқ, ҳеч ким билан. Хўп, эшитиб ман дедим, жуда яхши. Ман ҳали бунақа талантли қиз, ҳали мен эшитганим йўқ.
Lekin men sizni muzgaga solib ashlarni chiroyli nima qilishim kerak, shu siz muzga bilan aytdingiz. Men ham birinchi ashlana shu o'zbek til ashlani menga so'zlarni olib o'rganishim kerak. Bir go'zal kommuna ismini ashlarni, keyin boshqalarini. I hammasini tayyorlab qildim. Tabaraxonga boryapman. Xo'p, xo'p dedi. Nechay Karim Batir Zakirovni estrada teatr bor edi, televideniyaning orqasi. Bilasan? Yo'q, ko'rganman. Katta teatr bor edi, zal. Uni kirsam, o 4-5 tashlarlarni ilasi akam bilan aytdim, repertuarimiz. Bilasizmi, juda yaxshisiz. Talantli. Lekin uchilishi hamza kirishingiz kerak. Tamomlab keyin kelasiz. Turaman. Hech kim yo'q. Hech kim yo'q. Nima? Hech kim yo'q. U yoqqa bo'lib, короче, u yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Hech nima bo'lmayapti. 63-chi yil. Hech nima bo'lmayapti, mandim ilasaka. Ничего не получается. Макетим Buxoroga. O'sha ishimni padlazat qilib yuraman. Tikuvchiligini. Nima deyapsiz siz? Nima deyapsiz siz? Shu gaplarni aytmang. Bitta shans bor. Qanaqa shans? Radio televideniyada maqom ansambli bor. Yunus Rajabiy rukovoditel. Men o'sha Yunus akam, akademik Yunus akam bilan gapiraman, чтобы перерыв paytda siz kirib bir nechta ishlarni aytasiz, ular eshitib sizni mabodo maqul bo'lsa. Endi men o'sha paytda endi коробка слишком уже модный kelgan современный qizcha bo'lib ha, keldim, keldim. Juda zamonaviy qizcha bo'lgan. Zamonaviy o'yladim, qanaqa bo'ladi bu maqom bo'lsa, men podaydu li yak etamu, kak ani ular menga qarashadi. Maqomni ijro eta olamanmi degan sizda. Ne, ne maqom emas, vid, vid kerak-da. Ko'rinish kerak. Ko'rinish kerak. Millilik kerak, millilik. Millida, millilik. Hay, xo'p, bo'ldi. Endi bordik. Bordik, endi o'zbek ashlarini qoyilmaqom tayyor qildim. Ilasa kam bilan. Boshqa bir tojikcha, bitta maqom, bitta duet, bitta o'sha beshta narsa har xil ko'rsatdim. Birinchi ashlarni endi kirsam Yunus akam, Berta Davidov, Komunal Islodin, Qimmat Boruxova, endi Otxo'ja Imomxo'jayev nimalar. Ya bu buyuk-buyuk ashlachilar, Fardin Sodiqov, buyuk odamlar 15-ta kishi o'tiribdilar. Men shunday kirdim, Yunus aka torni olib, o'zbek ashlarini aytdim. Komunal opam ashlari, Komunal opam menga qarab. Dedilar kim shahrimda bir go'zal bormish har oqshom boqqa kirib mening so'rarmish izlarimni topolmay ohlar chekarmish gir-gir yurarmış, hayran bularmış, ultırıp yapraklar bilen sohbet kılarmış, hayran bularmış. Keyin buni aytdim chiroyli qilib, ilos akam shunday choldilar, doira, hamma g'ishak, hammasi tarbiyali chalib ketdilar. Shunday aytdim, keyin boshqasini bitta tojikcha aytdim, tambur bilan, bitta nima aytdim, ingliski duet aytdim, bitta esimda yo'q, 4-5 aytdim. Yoqib qoldingizlar. Ha, juda ham. Hamma o'tirib, Orif al-Mahsum, hamma o'tirib, jim, hamma odamlar. Darrov joyidan turib Komunapan, O'zbekiston xalq artisti Komunapan joyidan turib, darrov peshonamni o'pib kelib, "Ey Yunus aka, juda talantli qiz ekan. Juda yaxshi. Biz yordam beramiz, tarbiyalaymiz." U bu deb mani juda bir soat ta'riflab, mani ashlarni qoyil qilib aytdilar. "Voy rahmat, Ali Muhabbatxon emasman." Hali undirilib bo'lsiz. Ali bo'lsa. Keyin bo'ldi hammalarni eshitib, tambur bilan juda chiroyli aytib berdi. Hamma keyin Berta opam rahmatli O'zbekiston xalq artisti turib, ha, qizimiz yaxshi, to'g'ri povtorila ko'mlab so'zlarini.
Juda yaxshi bo'lardi. Juda talantli qiz ekan, yaxshi ekan. Xo'p, hammalar, v общем, добро, Farin Sabroqov. Keyin Yunus akam shunday ko'z aynaklarini pastga tushirib. Xo'p, bitta shartimiz bor. Yaxshi. Siz ma'qul bo'ldingiz. Lekin bitta shart bor. Ertaga siz ikkita soch qilib, atlas ko'ylakni kiyib kelasiz. Hammasi bo'ladi. Soch ketdi. Yer yolisi man endi otshastya. Kirib ketsam shunday 90 so'm oylik. Oo. Men uchun eta bu katta baxta. Hayotingizda birinchi marta to'y. Hammasini ha, darrov chiqdim, darrov atlas ko'ylak bo'likdi. Ulama topgansiz-da? Dar topdim. Это было как я шиньон красивый с прической такой сделал. Откуда мне же стрижка была такая? Кеген, хамасын тахлап, чырайлы болып келдим. Ашыларны улар белән айтым, мақамларын дуга, сега улар белән отырып, жуда маза кылдым. Лекин Юнус акам, шундай репетиция пайтларда, шундай органиш пайтта, шундай айтыны, ой, жаным деңгізге, Yavri vafadar topmadım deganda o'ylasiz o'zi boshlaydi. Tak, menga bu ta'sir. Shu ta'sir qildi, просто я не знаю, как вам передать, я хочу по-узбекски передать вам, я могу это. Shu ta'sir qildi, men ko'z yoshim keldi. Qarab hayron bo'ldim. Bu qanday ijro, qanday jozibali. Qanday ijro, jozibali. Juda men ma'qul bo'ldim. Kuy sehrini sezgansiz. Da, sezganman. Keyin ular bilan ishlab ozgina keyin paxta plan boshlandi. Paxta plan Sirdaryo nima yangi yo'l nimalarda bir guruh ansambl qilib bizlarni paxtaga olib chiqishdi. Paka paxtadan kelsam Farin Sadiqov O'zbekiston xalq artisti juda talantli kompozitor. Paka men kelguncha ikkita chiroyli ashula yozib tayyor qildilar siz uchun. Bitta ashula vafo qo'shig'i Anvar Isroilov she'rlari, ikkinchi uyalaman Ma'ruf Qoriyev she'rlari. Shu ashulani o'rganib, shunday yozdim, chiroyli qilib yozdim, mehr bilan. Bilasiz, o'zimda qanday nima bo'lsa hammasini chiroyli qilib yozdim. Yozgandan keyin bu ashula chiqdi efirda. Nima bo'ldi? 5-1 perver bo'lsa. Butun hamma eshiklar ochiq men uchun. Hamma joydan o'ho kim bu kim bu kim bu kim. Hamma so'rayapti, kim u, kim aytdi? Ovoz chiroyli. Ovoz chiroyli, interesni. Keyin bundan keyin butun kompozitorlar kelib menga ashula olib kelyaptilar. Xabarxon eshiting. Siz uchun, faqat siz uchun men shuni yozdim. Bir eshitingchi. İşte ben yakadımı, yakmadımı, o cüda zor bence, aşırı yaktı. Cüda zor. Ay tamamen şunu, çırağıyla kılıp aydım. Hamasını aydım. Çırağıyla olmasa çırağıyla kılıp aydım. Çırağıyla olsa ondan hem zor kılıp aydım. Şimdi bir geçlerdik ile sakın bilen. Cüda uyda oturup, kegin. 2 yıl işledim. 2 yıl. Makamda. Bütün sırlarını, bütün numaralarını. Makamını örgendiniz. Makamını örgendim. Kegin 4-5'te makam kuşklarını yazdırdım. Radyoda cüdanı makıldım. Oje seksekin, oje nima bo'l yapma, popüler ne bo'l yapma. Kegin 65'inçide oje man izvesni Moskva'dan передачи ki işte yapman Krilya Muhabbat Shamayev degen. И шу пайта, как раз 65-й год, я выхожу замуж за Ильяса Ке. Ильяса Ке очень много сделал для меня. Как? Юльный курсатель. Мага устоз был для. Все вместе. Ну, конечно, бринчи устоз, конечно, бринчи устоз менучун. Ман, улар устоз, не могу это ман, кому напам, ман ишткен ман, уже ман менучун устоз. Вот. Яки академик Нур Раджаби мана ишке алдилар, уже менучун устоз. Это катта устоз, да. Кеген Ильяс акам, ге ман тегдим. Мухаббат бар, мухаббат, конечно. Он столько сделал, кто мне, никто это не сделал, понимаете? Если
İlaz akam bu maganda man nikto ni nikto ne bo. Ketardim. Qaytib ketardim. Qaytib ketardim. Всё. И ничего не было, конечно. Bu muhabbat nechi yil davom etdi? 2 yil birga ishladik radioda. Ular İlaz akam Narodny orkestr Doni Zakirov bilan ishladilar. Man pastda maqom ansambli Yunus Rajabov bilan ishlayman. 2 yil ishladim man prosta shunda yashib ko'rib qoldim shu o'zbek tilini вообще muzikani maqomni ya vam передать не могу. И man dedim всё, mani baxtim. Hali ham maqomni yaxshi ko'rasizmi? Конечно, конечно. Meni baxtim только İlaz akam. Всё. Я нема бо. Rashq qilarmidilar? Нет, нет, я повода не давала. Я очень сильно. Нима uchun rashq qilish uchun ayol? Нет, понимаете, bir xil rashq qanday bo'ladi? Agar ayol sababchi bo'lmasa, nikakoy rashq degan gap yo'q. Uyatchiman, man juda uyalchayim bo'lgan. Uyatchayim bo'lgan. Uyatchan juda. Даже uyalaman degan ashlamni shuni. Guyalaman. Yorginamdan uyalaman aytganda hamma uy qanday shish boshlar aytdingiz. Uy qanday ashla chiroylar. O'zim aytsam. Yoki ko'chaga chiqib, endi ishga boryapman, radioga. Endi uyim Darxanda, radioga peshkon ishga boryapman. Piyoda, ya yo'q. Piyoda, ha. Endi o'zimcha boryapman. Bitta kishi, "Oy, assalomu alaykum, Muhabbatxon." Voy, kechib erkak kishi. Voy, kechib ram chiqdingiz. Juda rahmat. Mani qabul rahmat. Rahmat. Men shoshilyapman. Yana bitta ikkitasi ko'rmasin, demasin. Bitta kishi bilan ko'rishyapti. Dar odamlar yomon artistga известный bo'lsa, dar ili gap. Gap da. Men ular shu gapdan men juda uzoqman. Ham qo'rqaman shu gapdan. Siz uchun har doim birinchi navbatda nima bo'lgan? Sizmi, san'atmi, oilami? San'at. Ayoqqa turib o'zini ko'rsatdi. Namoyon qilib, чтобы доказать бабушке, маме, папе, они все против, qiz bola nima qilasan? Hamma qarshi bo'lgan oiladagi qiz bola Toshkent katta shahar nima qilasan? Taqom smysl ilasaka, menga kerakli odam. Butun konsert chiqsam, bitta doira, bitta tor, bitta man popular bo'lib ketganman televizor orqalisida. Bir marta shu televizorda chiqdimda dup tiktimni aytdim, keyin otishni aytdim. Oo, что было? Uch kishi. Popularni bo'lib ketganman. Birga ishlaymiz, birga konsertga chiqamiz. Chaladilar, men aytishlayman. Yana qanday insha topaman? Kim kerak? Только o'sha. И 65-da to'y qildik. Hamma kotalar kelishdi. Vidushi G'afur G'ulom mani to'yimda. Na mikrofon, na video, na surat, na hech kim yo'q paytda, hech kim. Bechora kuyov turdan joydan turib, G'afur akam gapiryaptilar, tishdi. Ama mana g'ulida hovlida, kichkina hovli. Odam. Butun krisha, mirisha qolmagan o'sha. Nima deyapsiz? Hamma yulduzlar kelgan. Oho. Nima? Keyin uchta farzand dunyoga keldi. Ana. Чтобы не брать вам, пожалуйста. Ha, bu to'ydan. Men to'ydan bitta rasm. Menizda qatta man tumini topdim. Interesa G'afur G'ulom gapiryaptilar, hamma eshitib. Boris Breyev o'tiribdi, Tamara xonim, Berlan, Ubaydulla Yakubovich Ibragimov o'tiribdilar, Sara Ishanturayeva, ko'p odamlar nimada to'yda, ha. Muhabbat opa, bitta savolim bor-da. Halollik haqida ko'p gapiramiz, mana shu tajribangizda ko'rdingiz. Sahna odamlari doim diqqat markazida bo'ladi, doim e'tiborda bo'ladi. Hamma ko'zlar o'shanga qaratilgan. Kim bilan yuradi? Ha, kim qanday yashaydi? Siz 30 yil 65-da 63-dan 92-dan 30 yil ishlab zvaniya olib, hamma eshiklar men uchun ochiq. Eng baxtli artistka man. Man 70-da zvaniya oldim, zasluzhniy. Xizmat ko'rsatgan. 78-da narodni oldim. Xalq artistini oldim. Bir 400 ta ashula yozdim, Zlatoy fond.
İkta film var. İbrahim rejissör ve Anvar İsrail rejissör. Bir tanesi çornebil, bir tanesi svetoy. Bütün zarubiş payeskalar ben boraman. Üy bir işte bende pravitelsin. Tur marta üy bir işte. Samin ahirgi darhanda tur khanali üy gaz 24 bir işte. İltimas kıldım bir işte. Volga bir işte. Da, Volga bir işte. Garaj yanında ama bir an kemçilik yok. Ben en bahtli adam idim. Nema uçun bu mesela 92. yıl gittiniz. Ha? Nema uçun? Mani kızım turmuşga çıktı Amerikalı yigitga. Qudalar ketishdi, ular ketishdi, bular ketishdi. Hamma ketyapti. Endi men uy oldim, endi orasida qilib, endi mebellarni rayonlardan olib kelib, chiroylini. Darxonda. Darxonda endi turaman desam, endi shu gap chiqdi. Ketish kerak. Da. Afsuslandingizmi ketganingizga? Aha, ну, конечно. О, Elasa ke вообще плакал. Elasa ke oxirigacha yig'lagan ekanlar, meni O'zbekistonga olib borib ko'milardi. Qanday, da. Qanday bir muhabbatxon, qanday shunday obro'y izzat, hamma shunday qilib salom berish odam. Bozorga tushsam buni oling, bepul, buni oling. Hurmat zat katta edi. Oy, juda qanday uni qoldirib ketamiz? Qayqa boramiz? Endi постоянно urushib keyin İlyos aka bilan urushgansiz, ketmayman deb, to'g'rimi? Xalq dilimda, tilimda blagodara xalq biz o'zdik, o'ndik, obro'ylik bo'ldik, unvonlik bo'ldik. Как? Благодаря халк. Потому что они полюбили, мы показали. Bo'lmasam man eng baxtli ayol edim, baxtli artistka edim. Nyu-Yorkda bu baxtni, Queensda bu baxtni tuymadingiz. Lekin man Amerikaga borib, я хоть поехал в Америку, я также продолжал свою работу, как здесь. Я не считаю, что я в Америке. Уша концерт, уша Навруз, уша тойлар, уша юбилейлар, уша артистлардан нима йиғилиши, уша праздники. Дар Вашингтондан посол Ўзбекистон дар бизга қўнғироқ қилиб, так, мен машина ёбарибман. Бугун катта йиғилиш, катта базм, катта концерт и дар бўлса 5-6 бўлиб борардик. Лекин 92-чи йилгача бўлган ҳаётингизни ва ундан кейинги ҳаётингизни таққосланганда баробир Ўзбекистонда бахтли бўлгансиз, тўғрими? O'zbekistonda ha, конечно. Hurmat, hurmat, izzat boshqacha, конечно. Lekin men 5 marta kelib ketdim. O'y, shunday mana. Nima uchun Elisa ke kela olmadilar? Qaqa, keldik Elisa ke. Lekin 2 marta kishiga 2 marta kelib ketdik, xayriya konsert berdik, Samarqand, Buxoro, Toshkent. O'y, zo'r bo'ldi. Keyin Elisa ke kasal bo'ldilar. Hurmat. Без него я уже приехала. Касабулась 2008 года, она вафат этла. Вот. Кеген узум келдим. Жуда ҳам Ўзбекистонни соғинган экан. Жуда соғин, иккита китоб чиқардилар, Дивон, Ширшакар. Бутун Ўзбекистон ҳақида. Ҳозир мен биттасини, агар ижозат берсангиз, ўқинг шеърларини. Да. Ўзбекистонни тамошо қил. Azizim bir borib xur O'zbekistonni tomosha qil. Behishti Jovidondek bog'i bo'stonni tomosha qil. Vatan boshiga istiqlol quyoshi sho'lavar bo'lgan ajoyib bog'i Firdavsi charog'onni tomosha qil. Vatan bayrog'i istiqlol ovozidan darak bergan ulug' nom egasi ul bog'i maydonni tomosha qil. Navoiy haykalin atrofida gullar bo'lib xandon Ulug' hasratda simoyi nurafshonni tomosha qil. Zulolli chashmayi obi hayotdek erta kech oqqan ammo sir birla anhoru zarafshonni tomosha qil. Ulug'bek Furqatu Mashrab diyori bo'lgan ul jannat Samarqand birla Toshkentu Namanganni tomosha qil. Taranum aylasang O'zbek diyorin vasfini Ilyos Güzel şairleri, ahli gazalxonni tomosha qil. İlyos Balayev. Xudo rahmat qilsin, Elisa kimsiz. Haqiqiy muhabbat bo'lgan bu.
Farzandlaringiz sizni yo'lingizdan boshladi. Uchta farzandim bor. Birinchi o'g'il Raj, Nargiza, Viola. Endi Raj, Nargiza bilasa, nima uchun men qo'ygan? Потому что o'sha paytda festival Aziya, Afrika, Toshkentda bo'ldi-da, Hindistondan ko'p, Pokistondan ko'p kino aktyorlar kelgan, Nargiz, Raj Kapoor ularni butun banketlarda biz Ilyos akam bilan borardik. Juda qoyilmaqom qilib inglischa duetlar aytibdi. Keyin birga bo'ldik, suratlarimiz bor. Nima? Birga bo'ldik. Men hali o'shalarni juda ham yaxshi ko'rgan ekansan, o'sha aktyorlarni. O'sha paytda men только я встречалась. Farzandlaringiz san'atni tanlashmoqda. Da, endi Raj, Raj Ilyos on juda talantli muzikant, gitarist, setarist. Ilyos akam birinchi muzikant bo'lib setorda chalgan. Ilyos akam. И keyin Rajam o'rgandi, и u ham juda zo'r chalyapti, ashulachi ham, setorchi, gitara juda talantli bo'lar juda. Nargiz ikkita kitob chiqardilar. Keyin statyi pishit maqolalar yozadilar ingliz tilida. Ingliz tilida, rus tilida. Qandoq qaynonasiz? Qaynonasiz. Man dobry, man dobry. Qaynona da, ma kelinni juda yaxshi ko'raman. Uni nomi Ritochka. Ritochka, ona очень скромная, очень ikkita bolasi bor. Birga turdik Toshkentda, turxonali uy olganda. Keyin Amerikaga kelib birga turdik. Сразу мы не можем уже отдельно жить. Это нелегко было. Никогда ма айтканым ёки, буны кылинг, уны кылинг, уны ап келинг, уны тазалайн, никогда. Частный клиника, surgery office. Демек келдингиз шифокор? Шифокор, жуда яхшы адам, жа культурна, жуда ерни хурмат кылады. Ерни яхшы көрады, хурмат кылады. Мені хурмат кылады, вообще мені авлатларымны хурмат кылады. Манам шунча. Хазыр сізге неме етишмейді? Мәнге? Ilyos akam. Kamchiligim yo'q. Kamchiligi yo'q. Hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Uy, uy, narsa. Kamchilik yo'q. Ilyos akam, kamchilik. Xudoga shukur. Uch marta o'zim keldim. O'shanda ham yolg'izlikni his qildingiz. Bilasizmi, ba'zan ayol kishi yonidagi insonning qadriga yetmaydi-da? Da. U ketganidan keyin qadriga yeta boshlaydi. Shunaqa bir men juda hurmat qilardim, qilardim. Nima etdi, iltimoslari sizda okey deb duo qildim. Nahot ko'rishmagansiz, tortishmagansiz, kelishmagansiz. Yo'q, yo'q, ne bo'ldi tako, net. Nima de, men harakat qilardim, чтобы ular spokoyn bo'lsin, ular she'r yozadilar, muzika rukvoditeli, katta rukvoditel, obro'li katta nimadan Germaniyadan sharoit yaratib bergansiz. Germaniyadan, Izraildan, Amerikadan 3 professor shu Ilyos akam bilan band. Keladilar, men unga bir hafta, ikki hafta turib, Ilyos akamdan juda maqomni bilimda yaxshi bilardilar. Ular gapirib yozadilar. Muzikashinos, Ted Levin, keyin Angelina Jung Germaniyadan, keyin Izraildan hammasi kelib, ularni tildan hamma narsani yozib, savol javob qilib. Muhabbat opajon, siz mana shuncha yoshga kirib, hali ham yoshsiz. Hali hammasi oldinda. Hayot hammasi oldinda. Hammasi oldinda hali. Bugun boshlanadi hayot, ayni damdan, ayni soatda. Albatta. Maqom sizni ko'chalar qo'shig'i orqali ko'proq tanishadi, filmda. Lekin siz qaysi janrni ko'proq yaxshi ko'rasiz va mazza qilasiz? Boya Yunus Rajabiyni aytdingiz, ozgina hikoya qildingiz, hatto mani badanlarim jimirlab ketdi.
maqomning shu darajada ohangining ta'sirining kuchiga qoyil qolish kerakdi. Siz qaysi janrni yaxshi ko'rasiz va shu janrni haqiqatan ham o'zbek san'atining eng buyuk janrlaridan biri. O'zbek klassik janri juda ham chiroyli. Buni agar chiroyli to'g'ri eta olsa, qoyil maqom qilib undan ziyodi yo'q. Правильно айтыш керек бұны, понимаете? Тоғыр айтыш керек. Кеген тоғыр. Ман кеген... Кемеді? Боруқ Зеркеев деген адам ішлерді мақамда. Бір күн мәнге келіп, ман ұшата ішлеймі ма, мақамда. Сіз, Мұхаббат хан, екті үшті мақамны өргенің. Ма дедім, қандай өргенім ман? Man estrada ishlatishi, man qanday uni o'rganaman? Yo, bunaqa gaplarni aytmang. Aytasiz. Na, endi xo'p dedim. Ilas akamga aytdim, darim safti chorgoh degan qo'shiqni o'rgandim. Chapandoz qalandari, safti kalon, keyin Navoiy yozilgan bitta parishon aylamani aytdim. Chiroyli aytim yozib oldim. Alimatov chalganlar rahmatli joylar jannatda bo'lsin. Tamorda qoyil maqom qilib chaldilar Turg'un Alimatovga. Vot. Aliman nimada 2 yil ishladim-u, keyin biz nimamiz, prezidentimiz aytdilarki, Muhabbatxon siz estrada estradachisiz. I organizovali darad estradni orkestr. Birinchi ashlachi man. Solist. Butun ashlar ketdi. Qizbola deysiz, Mohigul deysiz, Tong navosi deysiz, ko'chalar deysiz. Ko'p-ko'p ashlar ketmagan. Lekin man podryad, например, xor bizda xor ishlaydi. Men ular bilan salirut qilaman. Narod orkestri ishlaydi. Men ular bilan salirut qilaman. Ashlar bor. Yoki estrada, asliy estrada bilan Uyg'ur ansambli ular bilan aytaman. Butun hamma kim nima kim iltimos qilsa aytaverasiz. Aslan bor-da, ular bilan aytganman, chiqaman. Keyin estrada orkestr tuzishdi. Muhabbat aka, shunday yashash kerak iborasini davom ettirasiz. Qarsak ikki qo'ldan chiqadi. Bitta chiqmaydi, bilasizmi? Shunda bo'lish kerak, bir-birini birovini hurmat qilish kerak. Diazayeta. Obro'yini tushmasin birovni, bechorani bo'ldimi shu artist bo'ldimi, nomi chiqdimi yo'q, naborot yordam berib ularga nima qilish kerak. Hamma tomonlardan moralmi, materialmi yordam berish kerak. Man shunaqaman. Hozirgacha vot, hozirgacha, например, Amerikada u yoqqa bu yoqqa o'zbeklar ko'p ekan, tojiklar ko'p ekan. To'yga boraman. Bitta o'yinchimiz bor, Zamir Salim degan jazovrashib. O'yinchi, joy-joyda. Ular bilan to'yga boraman. Kelin kuyovlar kutib turadi. Oldiga borib bemuzga bech o'zim ko'chalarni aytaman. Joydan tik turib mana bunday qilib salom berib xursand bo'ladilar. Muhabbat opa. Muhabbat opa, kimdir hayotni, mana bizga berilgan hayotni sayohat deydi. Kimdir o'yin deydi. Kimdir sabr, chidam deydi. Siz nima degan bo'lardingiz? Chidam. Чидам бу ката талант. Терпение, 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 еще терпение. Все будет нормально. Не надо. Вот ман Худога шкур терпение, калып шунча... Всякое бывало в жизни. И хорошее, ну чидам лич, чидам терпение, хурмат клиш, катана, кичкина, ма калып, хоп, хоп, деп, хоп, деп. Бахтны нема да курасыз? Бахт, бахт это огромное счастье, это самое главное в жизни. Бахт, когда кичкина хурмат кылыш. Балки, балки, узингны, кәсіпіңні топыш, танлаш, ва уша йолдан юрыш? Уша, да. Балки шына қады мақсусыз? Ма, мен кәтті, ушу, мен үшін кәтті ба. Уз йолымны топтым, юрдым, чидамли болдым. Сабыр кылдыйыз. Сабыр кылдым. Yoshlarga bitta maslahat berasizmi? Biror xil maslahat berasizmi yoshlarga? Bitta maslahat. Men yoshlarga nima aytaman? Ota-onani hurmat qilish kerak. Sinit qilish kerak. Qadriga yetish kerak. Qadriga yetish kerak.
bir xillar qadrini bilmaydi, quloq solmaydi. Bunaqa bo'lish mumkin. Aynan o'zbekdagi mana shu jihat eng foydali jihatlardan biri ota-onalarga bo'lgan mehr-muhabbat, izzat, hurmat va ularni har doim yuqori pog'onaga qo'yish. Ota-ona rizo bo'lsa, bolalarim rizo bo'ladi, baxtli bo'ladi. Shu katta gap. Ota-ona rizo, Xudo rizo. Shunday bo'lish kerak, menimcha. To'g'ri aytasiz. Duosini olish kerak. Muhabbat opa, qiziqarli, mazmunli, jo'shqin suhbatingiz uchun kattakon rahmat. Rahmat sizga. Maza qildi menimcha. Tomoshabinlar ham, men ham. Umringiz uzoq bo'lsin. Salomat bo'ling, rahmat. Baxt hozir mana siz bilan o'tirib choy ichayotganimizning o'zi eng katta baxt. Baxtli bo'ling. Salomat bo'ling. Yana sizni peredachingiz bundan obro'y chiqsin. Yana undan ziyod sizga omad tilayman. Popüler bo'lib keting. Peredachingiz salomat bo'ling. Azizlar, bu ikki eshik orasi ko'rsatuvi edi. Bugungi mehmonimiz esa O'zbekiston xalq artisti Muhabbat